Hiç kim bana yardım bilgen yok. Hiç kim de araylaştırmadım, hop hop deyip geçirip geldim. Şimdi de bana bir şey kılıp yarım da yürüp de kıptaşıdı öyle böyle. Bana hakkın yok bu öyle adını, kim vermeyipti. Kim kurmadım şu üyge gelip. İki farzantımdan acıradım. Üç eski olup çıkınca şeyde utrayayım desem. Günü keçe cancal hırvat kop gitti. Katta cancalga aylanıp gitti. Ben bedden çıkıp kitke borama kim bana uy biradı. İşlemeden odamla uyku buladım. Bana kuymayipti, çıkıp gitsen, çıkıp gitgensen bedden de. Lekin nedir ki turib bularga tarmashgan joyi yo'q qaynatamiz. Mani xo'jayinim bilan manga kelyapti. Endi bizni qo'ymayapti bu uyga kirishimizga. Na kvartira to'laymiz, na xo'jayinda olamiz. Nima qilaylik? Kimga boraylik? Kimga murojaat qilaylik? Pulimiz yo'q, qiynalib ketdik. Zora tinchib qolamizmi biz? Men chiqishga haqqim bormi-ku shu hovlida? Uyni ham qizning nomiga o'tkazib berishdi. Noqonuniy qilib, o'shani bilib qolganimizdan keyin qildi qiyomat, janjal. Uyda yashab turamiz, o'lgan odam hisobiga qo'shilamiz. Trijonku biz. Bizni shuncha xo'r qilib ko'chaga haydashga urinibdi bular. Qaytga boramiz biz. 7 yildan beri men ko'rmagan narsam qolmadi shu uyda. Bular shunchalik azob beribdiki bizga hech bir yetgan nonimizga, ikkita nonimizga pulni zo'rdan topib kelyapmiz. Qaynatamni urg'uzlarini yorib tashadi. Bu tomondan uy solishga bizda ortiqcha mablag' qani, iltimos sizlardan yordam qilinglar. Men shu vaqtda shahodat bilaman. Men qalay mahalla Sega 88-yil turmushga chiqdim. Aslida majoramda hayotimiz yaxshi ketayotganimda, aslida majoramda 2012-yildan boshlandi majoramiz bizarda. Bundan boshlandi anomiz 12-yildan shu qaynapam bor, qaytib kelgan ikki bolasi bilan o'g'li bor, 91-yilda tug'ilgan. Shu 12-yildan oldindan kelar, biz e'tibor qilmasdik. Ha, yoshdir. Xo'jayinim instrumentini o'g'illashdan boshladi. O'sha o'g'illab sotib oldi. Shundan boshlandi janjalimiz. Shundan janjallarimiz bo'lib-bo'lib keldi. Qaynapam keldi, qaynim qaytib keldi. Ular keldi, qaytib kelib janjallarimiz ko'paydi. Mana qaynapam o'g'li ichkiliga berildi. Xo'jayinim urdi, so'kdi qancha. Haftalarim buzib tashidi, keyin tog'asi qo'shildi. Ukasi, xo'jayinim ukasi urdi qancha, tishlari to'kib tashidi janjallar bular. Mahallaga chiqdim, qancha uchastkaga chiqdim. Hech kim menga yordam bergan yo'q. Kelishdi, faqat kelishdi. Ha, xo'p, kelishdim. Kechirimni bo'lib o'tdim, o'tib kelyapman mana shu vaqtgacha. Necha marta nima haqoratlar bo'ldi, nimalar qilmadi, urushdi, so'kishdi. Mani qancha hech kimni aralashtirmadim, xo'p deb kechirib keldim. Qaynag'am bor mana, ruxsat degan. Aka, bizni hovlimizni bo'lib bering, biz janjalimiz kuchayib boryapti dedim. Ha, kelin, mayli, bo'lib beraman. Erta indindir 3 yil meni sarson qildi. Ish qaynag'am. 3-chi yil keyin yana janjalimiz bo'ldi, aytsam, pandadagi 20-chi yil aytdi. Ish 1-chi maygacha, 23-chi maygacha. Mash to'lovlar, uyni to'lovlar, hammasini qilasan. Nalog, soliq, suv, hammasini to'lab berasan, keyin men senga bo'lib beraman hovlini dedi. Xo'p dedim, uni ham tilxatgacha yozib berdi. Uni tilib to'zini qildim, to'lovlarni qildim, qiynalib bo'lsa ham nima qilib, xo'jayinim ishlamasdi. Salada, ancha to'lovlar mana aka qildim desam, keldida meni bir choy qilib yarimta yurtda qilib tashidi uydi bo'lib. Unga xo'jayinim yo'q dedi. Yo, aka, siz menga bunday qilib bo'lib beraman deb aytdi. Dedim, yo'q. O sen shunda o'tirasan, o'tirmasang bir chiqib ket dedi. Ancha qanaqa aytdi. Men haqqim yo'q bu uyda dedi. Nima uchun men haqqim bo'lmaydimi shu uyda? Tushganimdan bir shatta yig'ini qabar, men tushgan paytim bir hovliga qarab bo'lmas edi. Umuman bardak xona edi, men qarab bo'lmas edi. Avsinim bor edi, avsinim ikkamiz uni yoniqqa buni baqa qildik. Avsinim kelishmad, barib chiqib ketdi. Tövbesinden ne makale? Ben koldum. Yani kabeyim kucayım tuğra içerde. İçmedim az. Ben yaşlı demeyim ama kucayım içki uydu içerde. Şu an bu cancalar kucayım içkiliğe bir dır koydu. Tal yapıyorum kütaral mıydı? Yapar urşal mıydı bura bilen? Ve içkiliği de olar fakat alamını. İçkiliği kılıp ben ya yok başkası cancal kımıydı. Suraçların mümkün kokluk kuşlardan hem içip cancal kımıydı. Lekin bile şimdi kuyum yaptı bizi. Kum birim yaptı. Bence. Nima qilishim kerak yana? Musir xona bo'lib, men shu yerda qilib uy qilayman, mana o'g'lim kvartiraga chiqarganman deb nima qilsam qamaysa qo'ymayapti. 2015 yil men shu xonadonga kelin bo'lib keldim. 2015 yildan beri ko'rmagan janjalim, eshitmagan gap-so'zim qolmayapti. Kun ko'rmadim shu uyga kelib, o'zim yarimta jon bo'ldim. Asab kasaliga yo'liqdim. Bu arada ikki farzandimdan ajradim. Mana hozir ikkita farzandliman. Erim
İkinci guruh nogironi. Farzandim ham ikinci guruh nogironi. Men bularni sog'ligi uchun majbur bo'lganimdan kvartira chiqdim. Kvartira chiqqanim bilan men to'ylashga qiynaldim. Hokimdan so'radim borib, uyga dokument qildim. Qabiringlar menga uy dedi, qilib berishmadi. Londonga qaytib kelibman. Tayyor anerda ayvoncha bor, shu ayvonchani uy qilib, sheka kirib bir yilimi o'tami, 2 yilim o'tadimi? Bog'dimiz kattagina, shu yerdan uchastka solib chiqqunimcha sheta o'tirayman desam, kuni kecha janjal g'urvat bo'lib ketdi. Katta janjalga aylanib ketdi. Kirmaysan, chiqirmaysan. Sen menga uy kiremas deb chiqib ketuvding dedi. Men hali u gapni aytmaganman. Aytgan taqdirimda ham men bu yerdan chiqib qaytga boraman. Kim menga uy beradi? Hokimiyatga borsam, hokimiyat ham o'zidan o'zi men senga uyni berib qo'ymaydi. Men pul to'lashim kerak, davlat menga uy beradi. Menda ortiqcha pul ham yo'q, ortiqcha mablag' ham yo'q. Xo'jayinimni o'zini davolatishimga ketadi, maktabga borib qo'yadi, 2 millionga borib qo'yadi. Farzandimni davolatishimga 1 millionga borib qo'yadi. Oyma-oyiga davolanish kerak bular. Xo'jayinimni ko'zi yaxshi ko'rmaydi, ishlamaydi. Ishlamagan odam bilan uyqu bo'ladimi? Uy so'lalamanmi? Aytgan gapi bog'da to'g'risidan uyso, uyso. Yordam ber desam, yordam bermaydi. Faqat dedi, men dedi to'shobga beraman dedi. A to'shni qurg'izi nima qilaman? To'shni o'ziga uyqu bo'ladimi? Shuni bir nima qilib beringlar, men qo'ymayapti. Chiqib ketsan, chiqib ketgansan bu yerdan debdi. Nima qilish kerak? Mana qaynamni qo'ymaydi. O'tursa upoq, tursa supoq, ko'chaga chiqadi, g'iybat qiladi. Qaynatam u gaplarni eshitib qolib, alamidan kelib ichadi. Baqir-chaqir bo'lsa o'zimizga bo'ladi, ularga hech narsa demaydi. Baqiradi, qaynanamga baqiradilar, menga baqiradilar. Ikkita o'g'illar bor, ularga baqiradilar. Lekin nedirki turib, ularga tarmashgan joyi yo'q qaynatam. Ichsa faqat uyda ichadilar, uxlaydilar. Shu asab buzarlik orqasida mana shu narsaga kelib qo'ygan. Hozir navbat qaynatamdan o'tib, meni xo'jayinim bilan menga kelyapti. Endi bizni qo'ymayapti bu uyga kirishimizga. Men hozir ular meni uyga qo'yishmayapti. Men chiqib ketsam mablag'im yo'q. Qiynalyapman. Daje kvartira pulimni to'lolmayapman. Xo'jayinim davolanish kerak, 6 oydan beri davolatolmayapmiz. Na kvartira to'laymiz, na xo'jayin davolatamiz. Mana 2 kundan keyin o'g'limni operatsiyaga olish kerak. Daje o'g'limga pul topolmay o'tiribmiz. Nima qilishga boshimiz qotgan. Bular chiqcha chiq kirma betga dedi. Nima qilaylik? Kimga boraylik? Kimga murojaat qilaylik? 10 so'm tutadi bular bizga. Lekin maytda bittagina qaynim ishlaydi. Zavodda ishlaydi. U ham bor yo'g'i 1 million 200, 1 million 300. Biz ham o'zimizga oilamizga yarasha xarajat, yibicharimiz bor, boshqamiz bor, kommunal to'lovlarimiz bor. Ularga ham yetkazolmaymiz, joyi keladi. Qarzdorligimiz oshib ketib boryapti, to'lolmayapmiz. Bular bo'lsa chiq, chiq yoki bo'lmasa bog'da uy to'risidan uy so' deydi. Uy solish uchun mablag' kerak. Bizda mablag' bo'lmasa qayerdan uy solamiz? Qanday solamiz uyni? Hokimga borsak ham hokim ham aytadi, "Birinchi sen bu ishni qil, men bunisini qilib beraman." Dedi. Unga qani pul? Pulimiz yo'q, qiynalib ketdik. Agar meni ko'rib turganlar bo'lsa, imkoni bo'lsa, menga yordam berishsa. Shu meni bitta o'g'lim ishlaydi, xo'jayinim ishlaydi, arzimagan pulga ishlaydi. O'g'an o'zin sog'ligida ortmaydi. Nima qilsalar, menga yordam bersalar, shu kara o'g'lim kvartirada yur, kvartirasini ham to'lolmaydi. Qiynalyapti, nogiron o'g'li bor, o'zi nogiron o'g'lima. Mahallada menga hech qachon yordam qilmayapti hech kim. Mana shu hovlimizda bo'lib bersalar menga. Bizga tegishli tashkilotlar ishchisi ko'rish menga yordam qilishsa, ana shu hovlimizni bo'lib beringlar menga. Zora tinchib qolamizmi biz shu? U qaynapam kelgan, u ikki bolasi bilan kelgan. U menga chiq deb aytadi. Men chiqishga haqqim bormikan shu hovlida? Necha yildan beri yashab. Qizni haqqi bormikan? Mana uy deyap qizni nomiga o'tkazib berishdi. Noqonuniy qilib aksionga qo'ydilar, uyni singlisi nomiga o'tkazib berdi. Shunday qilishga haqqi bormi? Shuni menga oydinlashtirib berishga yordam bersalaring. 2019-yil qaynanam soliq to'lash uchun soliqqa bordilar. Borsalar etta qaynamni qaynatalarini nomida edi uy. Qaynatalarini nomidan hech qanday uy chiqmadi. Qaynapalarini nomidan uy chiqib kelyapti. Keyin bilsalarki, u noqonuniy qilib, hech kimni xabarisiz, bitta akkasi, bitta ukkasi bu uyda yashab turgan, hattoki biz ham bexabarmiz. Uyni o'z nomiga rasmiylashtirib olgan, kadastrdan o'tkazib olgan, hokimga borgan, kim o'tkazib bergan. Qaynam shundan mazasi bo'lmay, qanchagacha o'ziga kelolmay, meni uydan
haydab chiqa. O'shani bilib qolganimizdan keyin qildi qiyomat, janjal. Chiqib ketdi, chiqib ketsanlarda haqqing yo'q bu uyda. Uy maniki deb qildi janjal. Qanday qilib hech bir xabarsiz, qanday qilib biz shu uyda yashab turamiz, o'lgan odam hisobiga qo'shilamiz. Trijonku biz. O'zbekiston fuqaroligida shunday bo'ladimi? Bu prezidentni qonunlarini behudaga sarflash, qonunlarini mensimaslikka kiradi-ku. Bizni shunchalar xur qilib ko'chaga haydashga urinyapti bular. Qayerga boramiz biz? Shuncha yil, 35 yil hazilakam umr emas, 35 yildan beri shu yerda yashab yurib, 7 yildan beri men ko'rmagan narsam qolmadi shu uyda. Bu arada 2 nafar farzandimni ajradim. 10 so'm yuk emas-ku bu. Bular shunchalik azob beribdiki bizga, hech bir chora topolmaganimizdan biz murojaat qilyapmiz sizlarga, tegishli organlar, tegishli joylar. Iltimos sizlardan biz Jizzax shahri, Qalya mahallasi, Biruniy 10-chi uyda yashaymiz. Ana shu xonadonga kimda kim tegishli joydagilarga murojaat qilaman, asl tegishli joylarga murojaat qilaman. Kelib yordam beringlar. Sud sudrashib charchatdi bizni. Sudga beraveradi, beraveradi. Nima sudga berasan desak, sanlarni o'zing sudga beribsan bizni dedi. Biz qachon sudga berdik? Sudga berish uchun bizga pulimiz bormi? Yetgan nonimizga, ikkita nonimizga pulni zo'rdan topib kelyapmiz. Qanday qilib sudga ortiqcha mablag' ajratamiz? 2 yildan beri sutma sut yuribmizda, oğlum. 2 yildan beri. Sutka sudriydi, faqat sutka sudriydi. Ha, deydi. Qaynatami urguzlarini yorib tashadi. Rasmini ham turtib ko'rsatib berasizmi? Ko'rsating, siz rasmigacha ham ko'rsatib beramiz, olib qo'yganmiz hamma narsa. Noqonuniy dokumentlargacha turibdi, kadastrlargacha hamma narsani olib qo'yganmiz. Erta baribir bizni ustimizdan shikoyat qiladi, bizni bu yerdan quvib chiqarishga urinadi deb. Bizni quvib chiqaryapti ham deyarli. Kecha qildi, maytga mahalla raisi keldi, mahalla katta illivashlaridan kelishdi, ular ham bularni yonini olib ketishdi, qo'yinglar, kelishinglar, bu tomondan uy solinglar. U tomondan uy solishga bizda ortiqcha mablag' qani, mani xo'jayinim bu ahvol, farzandim bu ahvol. Qanday qilib uchastka yopib bo'ladi? Hech bir pulsiz qanday yopib bo'ladi? Iltimos sizlardan yordam qilinglar.